je crie, pourquoi je pleure. Tanla, sen uzini sen yo hamma ketidan ergashasanmi ketishsa ham ular jarli ketidan. O'zgalarni xatolarini yashaysanmi sana yoki sen ham ishdan uygacha tashlaysanmi tana. Tanla, ko'rinmoq farzandmi yoki pok vijdon, xohlasang taslim bo'l, xohlasang yana ishtop. Tanla, yangi kitob yoki yangi serial, pachkalarni yirtasanmi yo yana material. Tanla, hayotni ritmida biz bilan qimilla yoki 5 yildan keyin yetib ol bizga imillab. Tanla, bugun hech bir tomonlab baqirishatma, lekin bir kun senga o'sha boquvchinga non tushatmas ro'yda yo tomoshada. O'rning tanla, tanla, bitasan yuzdan yoki mingdanmi. Tanla, hurmat qilishingdan yoki mingdanmi. Tanla, harakat bugundan yoki bugundanmi. O'zing tanla, chapga yoki o'ngga, ishga yoki telekorun olib tonga, birinchi bo'lib yoki kutib hammadan so'ngga. O'zing hal qilasan tushing emas bu o'ngga. O'zing hal qil chapga yoki o'ngga, bu imkoning birinchi yoki so'ngga. 20ta sujaksin yoki so'ngga. O'zing tanla chapga yoki o'ngga, o'zing hal qil chapga yoki o'ngga, bu imkoning birinchi yoki so'ngga. 20ta sujaksin yoki so'ngga. O'zing tanla chapga yoki o'ngga. O'qish bitirib olib ishqi bo'z baklajanga, klubda pulli gullaganda natas bo'lajanga. Bugun gittim bu klubda go'zal prinsessa, generalni direktori kashilogi prinsessa. Это возвышта маньор блан тактика, девочка магнит, я не за собой так ванна. Она джонка так у надо без звука аппарата, чунки корна теги данный кили иду кладка. Это женский спорт браза, клуб это база, насколько тяют она узны унитаза. Накачали прикатили хрупкий язычок, внутри как бодибилдинг будет чемпион. Алкоголь никотин чертады на полном серьезно, куна куна купа яда танарган слой. Qachonlardir muz yonib turgan bu chehradan, endi kariz yonib turadi tishlan orasidan. Vasiya, o'zing hal qil chapga yoki o'ngga, bu imkoning birinchi yoki so'ngga. 20ta sujaksin yoki so'ngga. O'zing tanla chapga yoki o'ngga, o'zing hal qil chapga yoki o'ngga, bu imkoning birinchi yoki so'ngga. 20ta sujaksin yoki so'ngga. O'zing tanla chapgami yoki o'ngga.